Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan свежий videoda ko'rishib turganimdan xursandman. Do'stlar, biza kecha video chiqaruvdik, aynan taktika Apple Fortuna olma o'yinini taktika qilib chiqaruvdik. Sizlar ham kommentda taktika yozib ketinglar, agar yutuq bo'lsa, taktikalaringizni pulini, ana shu yutgan pulni kartalaringizga tashlab beramiz degandik. Xo'p, Trend Club Pro degan kanal admini egasi 5 3 1 4 2 taktikasini tashlabdilar. Ya'ni shu taktikani qo'llang degan ma'noda. Endi biz shu taktikani qilib turamiz. Xo'p, ko'ramiz qani, agar yutuq bo'lsa, yutsalar, biz egalari bilan bog'lanib, biz bilan bog'lanadilar, kartalarga pulni tashlab beramiz. Albatta, taktika o'tmasa, bizada bot bor, aniq ishlab chiqarilgan bot. O'sha bot orqali ham yutib olishlaringiz mumkin. Chunki Telegram kanalimizga o'tib qo'yasizlar, Soqqa boz chiziqcha BK kanalimizga. Albatta, o'sha kanalda bor bot. Aniq 100% ishlaydigan, aniq prognoz qiladigan bot. Xo'p, hozir biz 5 3 1 4 2. Xo'p, qaranglar, mana 500 ming stavka qilamiz. 5 3, xo'p, keyin 1 4 2 1 4. Oh, бля, mana hozir 500 ming pulimiz 2 million bo'ldi, do'stlar. Trend Club Pro admini, biz bilan bog'laning va kartangizga yutuqni qo'lga kiriting, do'stlar. Mana shunday sizlar ham yutuqlarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Bemalol faqat kommentda o'sha taktikani yozib ketinglar va videoga like bosib, tanish bilishlaringizga ham tarqatinglar. Shu bilan mana shunday yutuqlarni qo'lga kiritishlaringiz mumkin, do'stlar. Albatta, rahmat hammaga. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar, do'stlar. Hammaga rahmat, hammaga omad.